Assalomu alaykum. Ukam ota-onamni o'ziga dushman deb biladi. Lekin ular el ardog'idagi ziyoli kishilar. Har bir bergan maslahatlarini teskari qabul qiladi. Uni fikriga kim qarshilik qilsa, o'sha odam dushman deb o'ylaydi. Nima qilsa bo'ladi? Ukam 19 yoshda. Avvalo kechikkan o'smirlik degan narsa bor. Ya'ni o'smirlik 16 yoshda bo'lishi kerak, u kechikadi. O'spirinlik, yigitlik, erkaklik degan fazalar kechikib keladi. Mana shu yoshda negativizm, 19 yoshda bo'lsa ham yig'lab olish, bolalarcha qaysarlik holatlari bo'ladi. Endi bu nimaga? Demak, mana shu bola juda ko'p erkalangan. Mana shu bolani aytganlari qilinavergan va hozirgacha o'sha o'zini aytganini qildirib olish uchun o'zini mashaqqa tutadi. Nima qilish kerak? Maslahat berish kerak emas. Bilganini qilib tursin. Bir ikki marta boshi uriladi. Chiqisi yo'q, qo'rqmanglar. Shundan keyin o'ziga keladi. Umuman do'stona munosabat qilishda davom etish kerak. Ya'ni ukamsan, seni yaxshi ko'raman. Ammo bilganingni qilib ko'r. Qonun eslatib turish kerak xolos. Jinoyat qonun nimaligini eslatib turish kerak. Qolganini qilib ko'rsin. Bunaqa kechikkan o'spirinlik, kechikkan o'sha erkaklikka o'tish davri bo'lsa 19 yoshda ham hali to'g'ri talqon qilaman, pul beringlar, biznes qilamanga tushadi. Pul top biznes qilaver deyish kerak, o'qimaymanga tushadi. Hammasi yaxshi bo'ladi, qo'rqmang. Hayot tarbiyalaydi. Bundan ham qo'rqmang. Urilib surilishdan ham qo'rqish kerak emas. Chunki odamni opani, ota-onani maslahati o'tmasa, hayot maslahat beradi. Qanaqa qilib? Boshini bir ikki peshanasi uriladi, kelib qoladi, hech narsa qilmaydi. Psixologga borish kerakmi yo'qmi? Bo'ladi, olib borsa, ammo bu psixologga ham o'rgatish boshlaydi. Shuning uchun ozgina peshanasi ozginagina urilsa, o'zi joyiga kelib qoladi. Qanaqa bo'ladi? Shu bir narsani o'zi aytganday rejasi amalga oshmaydi, shunda o'ziga kelib qoladi. Qo'rqmang, u bo'lib turadi bunaqa holat. Hali bu bola juda aqlli, esi hushli bo'lib ketadi. Nimaga? Bunda qaysarlik bor-da, maqsad qo'yish bor-da bu. Faqat maqsad qo'yish qaysarlikni to'g'ri yo'lda ishlatmayapti. Ishlatadigan payt keladi.